Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körülmeler. İstiklal günlük haberlerini körüşenlerinin kızın kardeşlerimiz, ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya Kün tertifiye alakadar en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanım istiklalar ekranımız olsun. Yaponiyalik Xitayparast tadqiqotchi Uyg'urlar haqida qalay maqom bildirdi. Yaponiyalik Xitayparast tadqiqotchi Xitay o'rinlashtirgan yig'inga qatnashib, Xinjiangda irqiy qirg'inchilik ijro qilindi degan gap butunlay yolg'on deb bildirdi. Xitay xabarlari to'g'rini xabar qilishicha, Xitay G'arbiy Janub siyosiy qonun universitetining o'rinlashtirishi bilan atalmış 5-chi navbatlik terrorlikka qarshi turish, asabiylikni tugutish va kishilik huquqi kafolatli qilish xalqaro muhokama yig'ini 29 may mazkur universitetda o'tkazilgan. Yaponiya Yokohama davlatlik universitetining faxriy professori Tadayoshi Murata mazkur yig'inda Xitay e'lon qilgan nufus sonliq ma'lumotlari haqida to'xtalib, Xinjiangdagi Uyg'urlar va boshqa millatlarga irqiy qirg'inchilik yurgizildi deyish butunlay yolg'on deb bildirilgan. Tadayoshi Murata yig'inda oldi bilan Xitayning irqiy qirg'inchilik jinoyati haqida xalqaro jamiyatni aldash uchun e'lon qilgan Sharq Turkistonning nufusiga aloqador yolg'on sonliq ma'lumotlarni takrorlagan. Shundaqli Xitayning dalil isbatsiz yolg'on tashviqotiga moslashib, xalqaro mutaxassislar guruhi tadqiqot organlari e'lon qilgan dalil isbotliq tekshirish dokumentlarini nufuzli axborot organlari Sharq Turkistonni ziyorat qilish orqali erishgan isbotlarni shundaqli necha o'nlagan Uyg'ur guvohchilarining Xitayning jinoyatlar haqida bergan guvohliklarini ko'zga ilmay qalaymaqon joylagan. Xitayparast tadqiqotchi Tadayoshi Murata 1946-yili tug'ilgan bo'lib, Yaponiyaning Yokohama davlatlik universitetining insonshunoslik professori. Shundoqli Yaponiyada tunilgan Xitay masalalari mutaxassisi ekan. U ilgari Mao Zedongning tarjimahali nomli kitobni yaponchaga tarjima qilib nashr qildirgan. Tadayoshi Murata ilgari Kanagawa viloyati Yaponiya-Xitay do'stlik jamiyatining muavin raisi bo'lgan. U hatto Xitay bilan Yaponiya egalik huquqini talashtirish qilayotgan Sinkaku arolining Xitayga tabe ekanligini ta'kidlab kelgan. Tadayoshi Murata ilgari Xitay-Yaponiya do'stligini ilgari surish nomida Xitaydagi o'qitish faoliyatlariga qatnashgan. U yana Xitay universitetlariga kompyuter i'ona qilgan va Xitay maktablarida qo'shimcha professor bo'lgan. Navbatda Xitay Yaponiyaga qaratgan saxta tashviqotini kuchaytirayotgan bo'lib, 30 may Yaponiya Chuanja ilmiy jamiyati vakillari o'miki Urumchiga ziyoratga borgan. Ularni kutib olgan Xitay amaldori Ma Xingrui Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni inkor qilish bilan birga Yaponiya bilan Sharq Turkistonning Buddha diniga e'tiqod qilish jihatida chuqur manbaga ega ekanligini tilga olib bildirilgan. Xaqan Fidanning Xitay ziyorati bilan Xitayning naqshi usul faoliyati Uyg'ur masalasini kun tartibga keltirdi. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidanning Xitay va Sharq Turkiston ziyorati bilan Xitay elchixonasining Istanbulda o'rinlashtirgan naqshi usul faoliyati Uyg'ur masalasini Turkiyada qaytadan kun tartibga keltirdi. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidan Xitay tashqi ishlar ministri Wang Yining taklifiga asosan 3 iyundan 5 iyungacha Xitay va Sharq Turkistonda ziyorati bo'ladigan bo'lib, bugun Beijingga yetib borgan va Xitay Kompartiyasi Markaziy komiteti siyosiy byurosining a'zosi, Markaziy komitet siyosiy qonun komitetining sekretari Chen Wenjiang bilan ko'rishgan. Turkiya Avaz radiosining xabar qilishicha, Xaqan Fidan ziyorat jarayonida Xitay tashqi ishlar ministri Wang Yidin boshqa yana Xitay muavin raisi Han Jing, shundoqli Xitay Kompartiyasi Markaziy siyosiy qonun komitetining sekretari Chen Wenjiang bilan ko'rishishni planlagan. Undan boshqa Xaqan Fidanning Xitayda yashaydigan Turkiya fuqarolari bilan uchrashishi kun tartibida bo'lib, Beijingdagi uchrashishidan keyin 4 iyundan 5 iyungacha Sharq Turkistonning Urumchi va Qashqar shaharlarini ziyorat qilishi planlangan. Xabarda bildirilishicha, uchrashuvlarda o'zaro savdoning texamo tangpong va sijil qurilmaga ega bo'lishi hamda Xitoydan Turkiyaga bo'libmi yangi texnika sohasi bo'yicha mablag' selishga doir hamkorlik fursatlari muzokara qilindi ekan. Ministr Fidan uchrashuvlarda yana navbatda urush bo'layotgan Ukraina, G'azza va Qizil dengizdagi o'zgarishlar, yer shari ta'minlash zanjirining bexatarligi qatorliq temalar to'g'risida fikr almashtirdi ekan. Ziyorat davomida yana Uyg'urlarning asosiy haq-huquqi va erkinlikini qo'g'dash masalalarining o'tirg'i qo'yildiganligi bildirilmoqda. Xaqan Fidanning ziyoratidan bir necha kun burun Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi Turk davlatlari tashkilotiga sunish uchun tayyorlagan dokumentni Xaqan Fidanga sundi.
Мәзкур мәктуб әследе Түрік дәүләтләре тәшкилаты һәйәтенең Шәрқ Түркстанга зияратка бериш ихтималлыгын көздә тутып таярланган булып, докладта Хытайның якынкы еллардан бере Шәрқ Түркстанда иҗра кылып аткан ирқи кыргынчылык җинаяты баян кылынган. Бу доклад ташкы эшләр министры Хакан Фиданга Хытай ва Шәрқ Түркстан зияратыдан бурын яткызылган. Ундан башка Кувейт катарлык дәүләтләргә уйгыр усулчыларны апырып, сахт тәшвиқаты өчен файдаланган Хытай Түркиядәме аталмыш Хытай халык музыкасы ва Usul keçiliki ötküzgen bolup, Türkiye'deki Uygurlarının küçülük narazılıkı ve gazipini kozgıdı. Xalqara Şarq Türkistan Təşkilatlar Birliki Xitayning naqshi usul faoliyat tashkillashiga qarshi bayonot e'lon qilib, Xitayning bu orqali Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini yashirishga uringanligini, shundaqla Uyg'urlarning naqshi usul madaniyatini Xitay madaniyati ichida ko'rsatishga tirishganligini, Xitay o'tkazmoqchi bo'lgan mazkur faoliyatga qarshi ekanligini, faoliyatni amaldan qoldirishni talab qiladiganligini bildirgan edi. İctimai uçur vasıtlarda Xitayning faoliyatiga qarshi narozilik sadolari va chaqiriqlarining kuchayishi natijasida 2 iyun Turkiyada yashayotgan Uyg'urlar va bir qism Uyg'ur tashkilotlarining mas'ullari Xitay elchixonasi naqshi usul faoliyati o'rinlashtirgan Jamal Rashid Ray konsert zali oldida namoyish qildi. Namoyishda Xitay o'tkazmoqchi bo'lgan naqshi usul faoliyatining amaliyotda Turkiya xalqining ko'zini bo'yash razil maqsadidan boshqa narsa emasligi, Xitayning bu orqali Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini yashirishga uringanligi fosh qilindi. Hamda Turkiya xalqi Xitayning bu xil aldam xaltasiga tushmasligiga chaqirildi. Mazkur norozilik namoyishiga yana Alparan o'joqlari a'zolariga o'xshash yerlik xalqlardan mo xili ko'p sonli kishi qatnashgan bo'lib, ular mo Xitayning ko'z bo'yamchilik harakatiga qattiq norozilik bildirdi. Egilishimizga Xitay konsulxonasi mazkur faoliyatni o'tkazish uchun intayin ko'p kuch chiqargan va birma-bir kimlik bilan aniqlab turib da'vat qilgan va Istanbuldagi 5 nuqtaga maxsus avtobus o'rinlashtirib faoliyatga qatnashtirishga tirishgan bo'lsa-mu, bu qitimqi faoliyatga qatnashgan Xitay paras Uyg'urlarning sonidan Xitaylarning soni ko'p bo'lib, bizga ma'lumot yetkazgan kishining bildirishicha, Istanbulda bunchalik Xitaylarning borligini u tunji qitim bu zalda ko'rganligini bildirdi. Yana bir tarafdan Xitay konsulxonasi xonasining Turkiyadagi Xitay paras Uyg'urlarni qarillik ömek tashkillab Sharq Turkistonni ziyorat qildirish va o'ziga sodiq kishilarni tarbiyalash harakati davomlashayotgan bo'lib, 31 may bir ömek Xitay konsulxonasi xodimi bo'lgan Yashar ismli Uyg'ur boshchiligida yo'lga chiqqan bo'lib, 2 ömek Istanbuldagi atalmış Uyg'ur savdo sanoatchilar jamiyati muavin raisi Sabirning katibi Adila Vali boshchiligida 6 iyun yo'lga chiqdi ekan. İsrailiyaning Baydenning taklifini asosiy jihatdan qabul qilganligi ilgari surildi. İsrailiya hukumatining Amerika prezidenti Joe Biden e'lon qilgan G'azzada urush to'xtatish va asir almashtirish taklifining ko'p qismini qabul qilganligi ilgari surildi. İsrailiya davlat televiziya kanali Kan Amerika prezidenti Baydenning taklifining oldi bilan İsrailiya fuqarolari va ayollarni andin askarlarni eng oxirida o'lgan asirlarning o'tkazib berilishini mazmun qiladiganligini xabar qildi. Biden 31 may Oqsaroyda bayonot e'lon qilib, İsrailiyaning 3 bosqichdan tarkib topgan yangi urush to'xtatish taklifini o'tirg'i qo'yganligini, taklifning 1 bosqichidagi 6 haftalik urush to'xtatish jarayonida İsrailiyaning G'azzadagi o'ltiroq rayonlardan chekinib chiqib ketishi va taraflarning o'zlari tutib turayotgan asirlarning bir qismini qo'yib berishni mazmun qiladiganligini aytgan edi. Biden agar taraflar 2 bosqichdagi barliq masalalarda kelishib hosil qilib, doimiy urush to'xtatish amalga oshsa, G'azzani qayta qurish masalasi muzokara qilindigan 3 bosqichning kun tartibga keladiganligini aytgan edi. İsrailiya bosh ministri Benyamin Netanyahu bo'lsa, barliq nishonlar amalga oshmaguncha G'azzadagi urushning davomlashadiganligini ta'kidlagan edi. Falastin islomiy qarshilik ko'rsatish harakati Hamas bu takliflarga ijobiy qaraydiganligini bildirgan edi. Sutuq Bug'roxon ta'lim tarbiya markazining o'qish bitirish marosimi o'tkazildi. 1 iyun Sutuq Bug'roxon ta'lim tarbiya markazi Istanbulning Safaköy rayoniga joylashgan Jannat kultur va san'at markazida 2023-2024 yillik o'qish bitirish marosimi o'tkazildi.
Faaliyetken sütuk boğrağın təlim tərbiyə mərkizde okuvatkan okuğuçularının adı anları qatnaşqandan sırt, sütuk boğrağın ilim ve mədiniyet vəxpinin muavin reisi Muhammed Ömer Qaracım, Xalqara Şarıq Türkistan Təşkilatlar Birlikinin reisi Hidayetullah Oğuzxan, Şarıq Türkistan Akbarat ve Media Cemiyeti reisi Abdulvaris Abdulxalıq, Cemaat Erbabi Abdüqadir Yapcan, Şarıq Türkistan Maarif ve Hemkarlıq Cemiyeti Başkatibi Abdülahad Abdurrahman Qatarlıqlar qatnaşdı ve ayrım-ayrım söz qıldı. Sütuk boğrağın təlim tərbiyə mərkizide okuvatkan 80-ge yakın okuguchi Uyğur tili, Türk tili ve Kur'an-ı Kerim savat çıkırış dərslerini muvaffaqiyetlik tamamlıgan bulup, faaliyet jarayanında təlim tərbiyə mərkizinin mesulleri yıllık oku okutuş haqqıda tefsili dokulat berdi. Arqadın söz kılgıçılar ma'arif ve təlim tərbiyənin Şarq Türkistan müstakillikini qolğa keltirişdə zürür əhmiyyətke ige ikenlikini, okuguchilarga iman ve itiqadını asas kılgan Şarq Türkistan müstakillik mepkurisidin tərkib tapqan milli anını yetildirişinin muhim ikenlikini təkidledi. Faaliyet devamında her qaysı sınıflardaki okuguchilar tayarlıgan türlük numurlar körüstülüp, faaliyetini texamu jallandırdı. Faaliyet ahırda təlim tərbiyə mərkizideki okutkuchilar ve okuguchilar ayrım-ayrım mukafatlandı. Okuguchilarga okuş bitiriş guvohnomasi berilip, okutkuchilarga mukafat taqdim qilindi. Ahırda faaliyet dua bilen ahırlaştı. Hürmetli körümelerimiz, şunaqla bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. İnşallah ertki programımızı görüşükçe aman boğazlar. Selamun aleyküm ve rahmetullah.